Esselamu aleyküm dedi. İyi, ve aleyküm Kormiye, iyi selam. akşamınız. Haftalik homilam bor ekan. Yo'q, mana buni yangilik desa bo'ladi. Bir kunda ikkita xush xabar. Qanday baxtliman. Nega dadamga aytmading? Avval o'zingizga aytay. Birdaniga ikkita xush xabarni eshitib, yuraklari ko'tarmay qolmasin dedim-da. Eh, shu kunlari onam rahmatli ko'rganlar dedi. Üçte kızdan ki, beni toyumda ham, ne varlarını ham, kuruş nasip kıllar. Dadası, koyun bugün koz yaş kımilik,
Qarang qanaqa baxtli kunimiz bugun. Undan ko'ra ikkita xush xabarni butun mahallaga yoyilik. Hamma bilsin, eshitsin, yaqinda farzandli bo'lishimizni. Xo'p, mayli. Hozirman. Karima Karnayni oldiga borib, bu xush xabarlarni yetkizmasam yorilib bo'laman. Ketdim. Mana endi Jamshid boy, seni ham davring keldi. Yosh bo'lsam ham, bojandan martabam ancha yuqori bo'lib ketdi. Xotinim balo, bu xabarni dunyoga doston qiladi. Kim uni eshitgan, do'sti dushmanim g'imirlab qolishadi. Atrofimda girdi gapirak bo'lishadi hali. Hali farzandim tug'ilsa, katta ziyofat beraman. Kadınur Jamshid boy. Kirin. Mumkin mi Jamshidjon? Shukr aka, keling keling o'tiring. Xo'rma, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. O'tiring, yaxshimisiz? Nima gaplar? Sizlar bilan charchayapsizmi? Rahmat, rahmat Jamshidjon. Eshitib juda xursand bo'ldim. Lavozimlar muborak bo'lsin. Martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin, aka. Rahmat, rahmat. Endi gap bundoq, aka. Avvallari men direktor o'rinbosari edim. Siz esa meni yordamchim edingiz. Endi vaziyat ancha o'zgardi. Men direktor, siz meni o'rinbosarim bo'ldingiz. Endi aka Jamshidjon deb emas, Jamshid Mansurovich deb chaqiraman. Xo'p, bo'ladi Jamshid Mansurovich. Ha, aytgancha. Menga korxonani barcha hujjatlarini olib kelsangiz, bir ko'zdan kechirib chiqsak. Ko'raylik-chi, qanaqa xatoliklarga, kamchilikka yo'l qo'ygan ekan. Avvalgi direktor o'zidan o'zi uchib ketmagandir. Bu qismi ancha-muncha ish qilib yuborgan menimcha. Bir ko'zdan kechiraylik, olib keling aka o'shani. Xo'p, bo'ladi Jamshid Mansurovich. Tavba, odam ham bir günde şünçelik uzgarıp kaladı mı? Keçegine hamma bilen kuruşup, birimizni uka, birimizni aka deyip yürgen odam, bugün hammaga burnunu tagidan qara yaptı. Kızık, nega bu bazı odamlar rahbarlik kursusiga o'tirgach oyog'i yerdan uzilib qoladi? O'tirgan kursisi ortiga o'girilib qarashni unutadi. Axir bu zarvorli kursi ortida necha-necha kishilarni taqdiri yotishini nahotki unutib qo'yadi. Ish qilib oxir bahayr bo'lsin-da. Birinchi kundan shunchalik kalandimog'lik bo'lsa, oxiri nima bo'larkin? Ish qilib tinchlik bo'lsin. Ha, shuqadagi tinchlikmi? Xayol surib qoldingiz? Ha, yo'q, o'zim shunchaki nimani ham xayol surardim. O'zim shunday haligi sizni soyi davlatingizda ishlash biz uchun katta baxt demoqchi edim, Jamshid Mansurovich. Ha, yaxshi, shundoq bo'lsin. Chiqing endi, voy yetgan hujjatlarimni olib keling. Bir ko'zdan kechiraylik. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Yaramas. Voy. Uzr, uzr, opa, yomon tegmadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men shunchaki o'tib ketayotgandim xolos. Ha. Opajonim, sizga doim aytaman, hamma eshikka burningizni suqavermang. Bir kun emas, bir kun bu eshiklar burningizni suqib olardi, opa. Menga qarang. Burnimni qayerga suqaman, qayerga suqmayman, sizdan so'raymanmi endi? Meni ishlarimga aralashtirmasdan o'zingiz bilsangiz bo'larmidi, Shuhrajon? Qachon qaramasam hisobotlarimni kavlashtirasiz, qadamimni tekshirasiz. Nima, etagingizni bosib oldimmi, a? Ha, opajonim, ha. Shu men sizni tekshirib yurganim uchun ham siz shu yerda ishlayapsiz, opa. Bo'lmasa siz ham haligi sobiq direktorimizning orqasidan
ketib olgan bo'ladingiz, opa. Mayli, uzr, yaxshi ishlang. Burunni ehtiyot qiling, opa. Yaramas. Ko'rsatib qo'yaman hali burunni senga. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Kelin, Shahlo opa, kelin. Haliga aytgan kadr hujjatlarini olib keldingizmi? Albatta. Jamshid Mansurovich. Mana o'sha siz aytgan hujjatlar papkasi. Ishonasizmi? Siz boshliq bo'lganingizni eshitib boshim osmonga yetdi. Rahmat, opa, rahmat. Xursandchiligim ichimga sig'mayapti. Kreslo ham sizga juda yarashgan. Menimcha siz boshliq bo'lish uchun yaralgansiz. Rahmat, opaginam, rahmat. Ko'rinishingiz ham hali yoshsiz, navqironsiz. Hammaga ham nasib etavermaydi, shunday emasmi? Shunday. Men xohlardimki siz hali uzoq yillar mana bizga boshliq bo'lib yurishingiz. Ana shu kreslani hech kimga bo'shatmang. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Ha, aytgancha. Bu korxonada meni direktor bo'lganimga ko'rolmay yurganlar yo'qmi? Har holda siz korxonamizni tezkor axborotchisiz. Qo'ysangizchi. Qanaqa axborotchi? Men shunchaki hamma narsadan xabardor bo'lib yuraman xolos. Qolaversa mendan yaxshi ber. Yetkazaman. Hamma axborotlarni to'plab shaxsan o'zingizga olib kelaman, Jamshid Mansurovich. Ha, bunga shubham yo'q, opa. Bo'lmasam siz ishingizga boravering. Ha, o'tirishimni qarang. Axir meni shuncha ishlar kutyaptiki, Jamshid Mansurovich. Bir og'iz, men mana shu yerdaman. Hey deb qo'ysangiz, uchib kelaman. Bo'ldi, xo'p, xo'p. Shu shaxlopi baloda. Hamma gapdan xabar boray. Doim qulog'iding turadi. To'g'ri. Axir xodimlarim men haqimda nimalar deyishayotganini bilib turishim kerak-ku. Hamayla, ishga o'ta qolaylik. Kelganingiz bir ham yaxshi bo'pti. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'lgan. O'zing yaxshi o'tiribsanmi, zerikmasdan? Yaxshi. O'tiribmiz. Ichib ko'ringchi. Qalay chiqdi? O'zingga o'xshagan shirin chiqdi. Doimgidek. Voy, opa. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshimisiz? Sizsiz, charchamasiz. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsiz. Rahmat. Abojon yaxshimisiz? Rahmat, yuribdilar. Bunday yarashar ekan bu kelib seningizda xabar olib, mehmon bo'lib tursiz. Ha. Abojon ham olib kelamsiz dedi. O'tirardik gaplashib. Ha, bojayiz tog'dagi dachamizda dam oladilar. Men ham kechagina keldim. U yillar bar bu havosi boshqachada. Singlim Jamshidbek. Shu yaqin orada bormadinglar-da. Endi shunaqangi dahshat qilib ta'mirlatganmiz. Endi ko'rsangiz, holni o'rtasiga basseyn qo'ydirganmiz. Atrofiga archa-yu har xil bir ko'zni quvontiradigan gullardan ekkanmiz. Shu kirishlar bilan bir o'zingizlari boshqacha his qilib, bir jannatga tushib qolgandek his qilasizlar-da o'zingizlari. Dacha yaxshida opa. Biz ham yaqinda kuyovingiz bilan oqtashdan dacha oldik.
Vaqtlar bo'lishi bilan rasmiylashtiramiz. Mayli unaqada. Rahmat kelganingiz uchun. Men bir bo'lmasam sizlarga qo'l bola osh qilasam. Sizlar bemalol gaplashib, g'ibatlashib o'tiringlar. Ayollar. Mayli, xo'p, charchamanglar. Endi shu qulog'imga shunaqa gaplar chalingani uchun ham keldim-da. Bir tabriklab ketay deb. Gulmir, menga qara. Bu ering bir katta korxonaga rahbar bo'lsa ham, bir rahbarlik nusxasi yo'q-a? Toba. Pochini ko'rgan odam 3 metr narida turgan bo'lsa ham, egilib salom beradi. A pochchangan boshida sodda edi. A pochchangi gapiraverib, gapiraverib, egovlaverib, egovlaverib mana odam qildi. Har holda yomon bo'lgani yo'q. Ha, er bosh bo'lsa, xotin bo'yin bo'ladi, bekorga etishmagan. Kiyozni bilasiz-ku, mani gapimga kirarmidi? Qanaq Qaysar. Qaynatamni gaplarga kiradi. Ular nasihatlardan chiqmaydi. Shunaqa. Sen menga qara. Meni gapimga kirsang, yomon bo'lmaysan. Sen sekin-sekin Irina ishxonasidagi biron bir ayolni qo'lingga ol. Erlarimiz bizga qaraganda ko'proq o'sha xodimlarning gaplariga quloq solishadi. Biz o'sha ayol orqali Irina atrofidagi xodimlarni ishdan bo'shatib yuboramiz-da. O'rinlariga mumaygina pulga kiradigan ishchilarni ishga kirgizamiz. Menda birikta variantlar bor. Voy, opajonim, men balosiz. Aytdim-a, yuvoshgina opajon. Mana qilib shu darajaga erishdi deb. Sizning xizmatlaringiz katta ekan-da, opa. Bilasan-ku, qazo, qazo. Hali rahbar deysanmi, katta-katta lavozimlarda ishlaydigan erkaklari, ayollari bilan gapkashdak o'ynayman. Xohlasang, seni ham qo'shib qo'yaman gapga. Nima deysan? Shunaqa qiling, opa. Meni ham qo'shib qo'ying. O'g'lingizni to'yda rosa havasim kelgandi. Pullarni sochib, sizga rosa obro'y olib berishgan, ha. Qanaqa zo'r to'y bo'ldi, ya. Hay, endi eng qimmat-qimmat to'g'ralari ham ha shu gapdoshlarim ko'tarishadi. Yo'q. Ha, nima deb o'ylaganding? Menga qara. Bo'ldi, bugundan boshlab gapga qo'shildim deb hisoblaver. To gap navbati senga kelguncha Ma bu uyini, uyog'ini sal ta'minlatib turgan. Bilasan ko'p gaplarimiz uyda bo'lishini. Odam uyalib qolmasin yana. Xo'p, bugundan boshlab kiyozga aytaman. Shu ta'mirlash ishlarini qilamiz, xudo xohlasa. Shunday bo'lsin, bugundan qoldirma bo'lmasin. Bugun gaplashaman, bugunoq egovlay boshlayman. Ha, shunday qilgan. Bo'lmasa, kelishdik. Xo'p, menga qara aka, bu eringni Bermas o'sha pishadimi o'zi? Bor xabar olgan. Xo'p, hozir qarayman. Darchaga qaytib ketishim kerak. Hozir tayyor qilamiz. Alo. Assalomu alaykum, Shahlo opa, yaxshimisiz? Ha, kelishgan joyimizga keldim. Ha, ofisdagidaman. Faqat Jamshid akam bilmasinlar, xo'p. Xo'p, opa, xo'p. Gulmira xo. Voy, Shahlo opa. Yo'q. Turmang, ovora bo'lmang. O'tiravering. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Yengilgina bo'lib yuribsizmi? Yengilgina bo'lib. Yaxshi yuribsizmi? Boya telefonda ovozingiz bezovta tuyuldi menga. Tinchlikmish qilib. Ha, tinchlik. Sizga telefon qilganimni boisi bir uchrashib, gaplashib olaylik degandim. O'zingizga ma'lum. Erim direktor bo'lganlaridan keyin atrofida g'arabashalar ko'payib qolgan. O'shanga bir maslahatga chaqiruvdim. Bizga bir xizmat bormi? Bilasiz,
Yo, to'xtab turing. Xirapashalar dediz mi? Ha. Gulmiraxon. Qanday xirapasha bo'lmasin, o'sha zahot yo'q. O'sha xirapashani bir zumda quvib tashlayman. Bilasiz-ku men axir sizga qanchalik hurmatim bor. Bilaman, bilaman. Erimni ko'ra olmaydiganlar ko'payib ketgan, bilasiz. Bu sizga ma'lum. To'g'rimi? G'ibat qiladiganlar yo'qmi? Oy, nima desam ekan sizga? Eringiz ham shu haqda menga gapirgan edi. Lekin xotirjam bo'ling, hozircha hech qanday mishmish yo'q. Agar bir narsa bo'lsa, men darrov bilasiz-ku, darrov yetkazaman bunday xabarlarni. O'sha mishmish bo'lishi kerak. Tushunmadim. Men erimni, direktorimni atrofida o'ziga sodiq, yaxtisa qo'liga qo'nadigan, shundoq qarashlaridan qo'rqib turadigan xodimlar kerak. U uchun har xil qalang'i, qasang'i kadrlarni yo'qotib, o'zimizni odamlarni tiqishimiz kerak. Bilasiz, erim juda ham sodda. Lekin eplaymiz. Siz ishda, men uyda. Nog'iga qo'yursak, yo'limizga kirib ketadi. Siz ham orada anchagina soqqalani ishlab olasiz. Bu gap biz menga yo'qdi, Gulmiraxon. Yo'qadi. Demak, men shtatlarni bo'shatishim kerak. Siz bu shtatlarni yangi kadrlar bilan to'ldirasiz. Shundaymi? Aqlingizga balli. Momaygina daromad kimga yoqmaydi? Ha, yaxshi. Siz erimga yaxshigina ulan yomonlar ishdan bo'shattirasiz. Men jo'natgan kadrlarni ishga joylashtirasiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Bo'lmasa men bugundanoq ishga tushaman. Ha, Gulmiraxon? Albatta, faqat bu gap o'rtamizda qolsin. Sizga ishonaman. Tushundi. Umir. Oy. Ye? Oy. Dadasi keldingizmi? Tushlaymi? Hozir ovqatingiz. O'tir, nima bo'ldi? Ne boshingni urib olding? Bilmadim, biroz boshim og'riyapti. Nimaga boshing og'riyapti? Nima bo'ldi? Qo'ying. Sizni ham boshingizni og'ritmay aytib. Ovqatingizni bering hozir. To'xta, o'tir. Qani gapirchi? Nimaga? Nima bo'ldi? Biror sabab bordir boshing og'rishiga? Bor. Nima bo'ldi? Qani gapirchi? Bilasiz-ku, kecha opam bilan gaplashuvdim. Xo'p. Kazo-kazo odamlar bilan gaplar bor. Endi meni ham qo'shib qo'yishdi. 2 kundan keyin gap ekan. Shunga kiyib borishga ham undoq bir chiroyli ko'ylagim ham yo'q. Yana hammasi mashinada borar ekan. Men bo'lsam piyoda boramanmi? Ha, borishmi? Shu. Bo'ldi, unaqa deman senga. Ertaga pul beraman. Eng qimmat, eng oxirgi fasondagi kiyimdan olasan. A, mashinaga keladigan bo'lsak, haydovchimni yuboraman, borib olib keladi o'zi. Men sizga telefondan ham aytdim. O'zim mashinam bo'lishini xohlayman. Kamida Nexia 3 bo'lishi kerak. Ab, jonim, mashinani olish uchun ancha-muncha pul yig'ish kerak, mablag' to'plash kerak. U oson ish emas. Toping-da o'sha mablag'ni. Axir siz direktor bo'lsangiz, katta korxonaning rahbari bo'lsangiz, topishingiz kerak. Ana opam bilan pochchamam sizga nuqul past nazarda qarashadi. Menga mashina olib bersangiz, o'zgarib ham qolishardi sizga bo'lgan munosabatlari. Dadasi, Obiraxonim. Mayli, ko'ndim. Gapga borishingdan oldin mashina eshigining tagida bo'ldi. O'zimni jonim, lekin dadam bilmasin, xo'p? Ularga surpriz qilamiz, xo'p? Xo'p, sen aytgandek bo'lib qolsin. Qarang, boshimni og'rig'i ham tuzalib qoldi.
Keyingi safar boshim og'risa, ikki pachka pulni olib kelib, shunda boshimga bog'lab qo'ysangiz, tuzalib qolar ekanman. Bo'pti. Men ovqatga qarayman, xo'p? Boraman. Jamshid Mansurovich. Shohloba, keling, keling. Uzr, tinchingizdami? Ha, yo'q, bemalol. Nimaga? Dam olyatdingiz? Mana bu hujjatlarga qo'l qo'yishingiz kerak ekan. Marhamat. Siz haqingizda qanaqa mishmishlar tarqalayotganini bilasizmi? Aytishlaricha siz rahbarlikni eplay olmayotgan ekanmisiz. Siz o'rningizga agar Shuhratjon rahbarlik qilganida ishlarimiz yurishib ketgan bo'lardi deyshyapti. Bu gapni kim aytdi? Faqat men aytganimni aytmang-u. Botirjon bilan metodistimiz Suhroba. Menimcha Shuhratni o'zidan chiqqan bu gap. Shamol bo'lmasa daraxtni o'chi qimirlamaydi. Ana shunaqa Jamshid Mansurovich. Nima ishimiz yurishmayotgan ekan? Hamma xodimlarimiz oyliklarini, maoshlarini o'z vaqtida olishayotgan bo'lsa, ishxonamiz yurishib turgan bo'lsa. Jamshid Mansurovich, axir bilasizki, odamlarni noshukr bo'lib ketgan. Menimcha bilasizmi? Siz olgan yangi mashinani ko'rish olmayapti shekilli. Menga qarang, Shahlopa. Hozir zudlik bilan xonamga o'sha Shuhrat degan chaqirib bering. Undan keyin meni ortimdan haligi gap tarqatib yurgan g'ibatchilar haqida menga ma'lumot to'plab keling. Ular haqida 1-2 imzosi xatlar ham tayyorlab qo'ying. Bir kunimizga yarab qolamiz. Xo'p, bo'ladi Jamshid Mansurovich. Mumkin o'rta direktor? O'o. Bo'lini eslasang qulog'i ko'rinadi. Mana o'zlari kelib turibdilar. Keling janob bo'la. Shuhratiga keling o'tiring. Jamshid Mansurovich. Korxonaning hisob raqamidagi pullarim juda kamayib ketyapti. Bosh buxgalterdan so'rasam, direktor biladi deyapti. Men hech narsaga tushunmayapman. Menga qarang. Siz nega doim hammaning ishiga aralashaverasiz? Hali buxgalteriyaning ishiga, hali kadrlar bo'limiga. Siz nima haqqingiz bor taftish qilishga? Tushunmadim, Jamshidjon. Meni vazifam korxonaning hamma ishlardan voqif bo'lib, sizni xabardor qilish. Korxonaning kamchiliklarini tekshirish, kamomatni to'ldirish, korxonaning daromadi ustida jon kuydirishdan iborat emasmi? Menga qarang. Siz ustingizdan shikoyat xatlari tushgan. Men qachongacha sizni orqangizga yopib yuraman? A? Qanaqa shikoyat xati? Tushuntirib menga qarang. Kelasi hafta majlisda siz va sizga o'xshagan ba'zi bir hamtovoqlaringizni masalasini ko'rib chiqaman. Tushundingizmi? Alo? Gulmira xon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum Shahlopa. Yaxshimisiz? Ishlar qalay ketyapti? Bir-biri bilan janjallashtirib, oxir oqibat nima bo'ldi deng? Boshlig'imiz bo'shatib yubordi ularni. Endi o'sha odamlaringizni jo'natavering. Kelishdik opaginam. Faqat bu gaplardan Jamshid akam xabar topmasinlar. Sizga ishonaman a? Bizni ulush qolib ketmasin. Ha? Kutaman. Albatta. Kelishganimizdek. Mayor tulki. Agar meni ham kovlashtirsang, seni ham tagingga suv quyaman. Hammasini javobi bor.
Alo, Zulya. Qalaysan? Yaxshimisan? Ha, senga va'da qilgan shtatlarim bo'shadi. Ha, xo'p. Ertaga ofisga o'tgin. Eringa aytib ataganingga borarsan. Bo'pti. Xo'p. Dada! Uydamidingiz, qo'rqitvordingiz. Qizim, nega o'g'lim ishga aralashyapsiz? Ha? Bu ishlarni to'xtating qizim, oxiri voy bo'ladi. Meni ko'nglim sezyapti, bir talafatni boshlaysiz. Nimalar deyapsiz, dada? O'g'lingizni qaysi ishga aralashibman? Qachon aralashibman? O'ylab gapiryapsizmi? O'g'lim ham o'zgarib qoldi. Homilador bo'lgan ayol bitta siz emassiz-ku, qizim. Hali mashina oldirasiz, hali brilliant oldirasiz, hali tilla olasiz, hali uni olasiz, hali buni olasiz. O'g'lim ham arqda oq kelayotgan pulni cho'lda suzib olayotgani yo'q-ku. Nima? Bizni orqamizdan shipyolik qilib yuribsizmi? Nima xohlaysiz, nima kerak sizga? Yoki boyib ketayotganimiz ko'rolmayapsizmi? Ha, aytgancha, siz bir umr ishlab shuncha pul ko'rmagansiz, to'g'rimi? Uni ustiga qaynagachlarimizga ham yordam bermayapmiz, to'g'rimi? Shunaqami? Tilingizga erk bermang, kelin. Men nima qilsam ham mana shu oilani deb, o'g'limni deb qilyapman. Undan keyin qizlarim o'ziga to'q, xudoga shukr. Ukasini beradigan 2 so'm sum puliga qarab qolgani yo'q. Nimalar deyapsiz, dada? Ertalabdan kechgacha tinmasam, kiringizni yuvsam, ovqatingizni qilsam, shuncha uy yumushlarini qilsam, homilador bo'lib tinmayman. Endi qayda yapsizmi uyingizdan? Dada, tinchlikmi? Hali kelinsiz bechara nega qaydayapsiz? Tushunaman, onamdan keyin ancha yuragi siqilib qoldi. Lekin bunda nima? Kecha kunda sizni xizmatingizni qilsa. O'g'lim, axir men qo'ying dedi. Dada, meni qutqaring, dada, meni qutqaring! Tinchlikmi, nima bo'ldi? Gapir! Meni pora bilan qo'lga olishdi, dada. Yo'q, katta pul bilan. O'g'lim, nimalar deyapsan, tushuntirroq gapirgin! Voy bolam! Dada, ko'chaga chiqib kelay deb qochib ketdim. To'g'ri joyga kelganman, dada, menga maslahat bering, nima qilay? Bos kelib qolishdi, dada. Bos kelishdi, dada. Jon bolam, o'zingni bos, o'zingni bos. O'zingni bos, o'zingni bos. Jon bolam, qochib bekor qilibsan.
bekar qilsam davlatdan qochib oladimi? Korxonani ham pulini ishlatib qo'yganman, uni ham tek ochilib qoldi dedi. Nima qiling? Voy bolam, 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 men sen halol luqmamdan boqqandim ku jon bolam. Hoy kim bor? Bu hovlida o'zi telefonga javob beradigan odam bormi o'zi? Voy. Quda buva. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hay, ertalabdan beri o'g'lingizga telefon qilaman, telefon ko'tarmaydi. Tinchlikmi o'zi? Bu o'g'lim endi telefonini ancha vaqtgacha ko'tara olmaydi. Sinim bilan mashinada ketayotgandik. Bir bolacha chopib o'tib ketdi oldimizdan. Gulmira tormizni qattiq bosdi. Bir pastdan keyin o'zini ham mazasi qochib qoldi. Shoshilib balinsaga olib bordim. Qo'rqganidanmi yoki bilmadim boshqa sababmi? Homilasidan birovga tuhmat qilishdan saqlaning deb ming marotaba tayinlagandim ha. Nima ishlar bo'lib ketdi-ya? Quda buva, siqilmay. Bu kunlar ham o'tib ketar. Endi peshonada bor ekan-da. Xudo nimalar qilib qo'ydim. Kiyovim yosh bo'la turib, mansabi meni erimdan ko'tarilib ketganiga singlimga ich qoralik qildim. Axir meni noto'g'ri maslahatimga kirgan singlimni hayotini ostin-ustun qilib yubordim-ku. Endi nima bo'ladi? Kiyovim qamalib ketsa, singlim meni kechirmaydi-ku. Eringa mashina oldir demaganimda, tug'ilmagan go'dakni uvoliga qolmasmidim balki. Singlimni ota-onamni oldida nima degan odam bo'ldim? Axir bu qaytar dunyo-ku. Bu yomonligim o'zimga qaytsa nima bo'ladi? Nima bo'ladi?